Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi brifingda biz iste'molchilar huquqlarini himoya qilish sohasida 2024-yilda va 2025-yil birinchi choragida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot beramiz. Raqobat qo'mitasiga 2024-yil hamda 2025-yilning bugungi kungacha bo'lgan davrda 45 mingdan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Murojaatlarning 24 mingga yaqini uy-joy, kommunal transport xizmatlari sohasida, 13 mingga yaqini savdo va umumiy ovqatlanish, 9 mingdan ortig'i aloqa, moliya va ijtimoiy xizmatlar masalalariga to'g'ri keladi. Murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida iste'molchilarga 38 milliard so'mga yaqin miqdorda yetkazilgan zarar qayta hisob-kitob qilingan. Shu bilan birga savdo sohasida iste'molchilarga 500 dan ortiq holatda 3,5 milliard so'mdan ortiq miqdorda mahsulotlar almashtirib berildi yoki qaytarib berilgan. Qo'mita tomonidan iste'molchilarning nomuayyan doirasida huquqlarini himoya qilish maqsadida 10 ga yaqin yo'nalishda jami 324 ta tizimli o'rganishlar o'tkazilgan. Iste'molchilardan jami 143 milliard so'mdan ortiq miqdorda ortiqcha haq olinganligi aniqlangan. O'tkazilgan tizimli o'rganishlar natijasida iste'molchilar foydasiga 129 milliard so'mdan ortiq miqdordagi mablag'lar qayta hisob-kitob qilinishi ta'minlandi. Qo'mitaning Fairtech yagona axborot tizimi orqali kelib tushgan xabarlar bo'yicha tekshirish o'tkazilganda 1400 ga yaqin dorixonalarda huquqbuzarlik holatlari yuzaga kelganligi ma'lum bo'ldi. O'rganishlar natijasida 264 mingdan ortiq holatda 13 milliard so'mga yaqin miqdorda asossiz daromad olinganligi aniqlanib, ortiqcha olingan pul mablag'lari qaytarish choralari ko'rildi. Shuningdek, elektron tijorat yo'nalishida 200 ga yaqin holatda operatorlarning iste'molchilarga taqdim qilayotgan ommaviy ofertalarida amaldagi qonunchilik talablariga nomuvofiqligi aniqlandi. Bu borada profilaktik ishlar amalga oshirilishi natijasida operatorlar tomonidan saytlar va ommaviy ofertalar davlat tilida ishlab chiqildi hamda amaldagi talablarga muvofiqlashtirildi. Qo'mita tomonidan qonunchilik buzilishi yuzasidan raqobat va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish, reklama to'g'risidagi qonunchilikni buzganligi uchun ish qo'zg'atish va ularni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomga asosan qonunchilik buzilishi yuzasidan jami 900 ga yaqin ishlar qo'zg'atilgan. O'tgan vaqt davomida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish va reklama sohasidagi munosabatlarni huquqiy tartibga solish maqsadida 10 ta normativ huquqiy hujjat loyihasi ishlab chiqilgan hamda boshqa vazirlik va idoralar tomonidan taqdim etilgan 44 ta hujjat loyihalari bo'yicha xulosalar berilgan. 2024 va 2025-yilning o'tgan davrlarida tovarlar, ishlar, xizmatlar xavfsizligi va ularning sifatini nazorat qilish maqsadida jami 765 nomdagi mahsulotlarning nazorat xaridi amalga oshirildi. Jumladan 140 nomdagi mahsulotlar normativ texnik hujjat talablariga javob bermasligi aniqlangan. Qo'mita tomonidan bu boradagi ishlar tizimli tarzda amalga oshirilmoqda.